Assalomu alaykum, aziz do'stlar, qadrli kanal obunachilar. Akfa Living kanalida yana yangi terraska tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli fasonda va chiroyli razmerlarda chiqdi. Ayniqsa, azizlar, yangi tayyorlayotgan joylarimizga mana shu fasonda va mana shu razmerda tavsiya qilib boramiz va razmerni hozir sizlarga aytib o'tib ketamiz. Terraskamiz balandligi 240, eniga ham 240 razmerdagi tashlab ketilgan va shunga yarasha juda ham chiroyli, идеальный qilib bo'lib berganmiz. Balandligi 240, eshikni o'zi eni 120 joy tayinlangan. Ikki yon boshida 60 ga 170 dan ikkita ko'z tashlangan. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, past qismiga alikafon qo'yib beramiz, tepa qismiga oq oynalardan qo'yib beryapmiz. Ikki chekkasidan ham ikkitadan ochilgichlar tushirilgan. Ko'rishingiz mumkin. Oshxona bo'lgani tufayli bemalol havo aylanishi yaxshi bo'lishi uchun ikki tarafidan ham ochilgichlar tushirib berilgan. Eshigimiz ikki tabaqali, o'ngga ochiladi. Xo'p, oshiqmoshlarni to'rttadan qo'yib berganmiz. Qulf kaliti rolikli zamoklarda qo'yilgan, yengilgina, chiroyli qilib ochib yopiladi. Xudo xohlasa, установка dan keyin ham sizlarga video lavha tayyorlab beramiz degan umiddamiz. Xo'p, kvadrat metrlarni tanishtirib berib o'tamiz. 1 metr kvadrati deraza joylarimiz 650 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, eshik joylarimiz 750 ming so'mdan 1 metr kvadrat boshlanadi. Manzilimiz Samarqand viloyati, Pastdarg'om tumanida. Kimga mana shunday ichki romlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Orqa tomonda turgan yuklarimiz keyingi zakazlarimiz uchun. Xo'p, plastmassa romlarimiz Akfa Plus Premium variantdagi 7000 seriya plastik profilimiz, 5 kameralik profillar hamda alyumin 11 lik balkon profillar eshiklarimiz uchun juda ham eng mustahkam variantda qilib beramiz. Hamda Alta Plus 6000 seriya sarg'ayib ketgan plast profillarimiz ham mavjud. Zakazlar bo'lsangizlar, aloqa chiqsalaringiz, kelishilgan hollarda sifatli qilib yasab o'rnatib beraveramiz. Manzilimiz Samarqand viloyati, Pastdarg'om juma bozorida. Mana shunday eshik romlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 2026-yilda, azizlar, bexijolat aloqaga chiqaveringizlar. Kelishilgan hollarda sifatli qilib o'z vaqtida olib borib o'rnatib beramiz. Nomerimiz kommentda yozib qoldirilgan. Ikkala nomerda ham Imo, Telegram, WhatsApp bor. Hammaga sog'lik, salomatlik.